Yo bro, maktabda eski olmaymizmi? Ну давай. Salom alaykum do'stlar, hamma sog'ommi? Maktabimni sog'indim, shungadir g'amgin osmonmi? Bu paytlar zerikardik, endi qaytmas u vaqtlar. Shuncha yil o'tib ketibdi, qancha buzildi ahdlar. 3 soatga yo'l uyga, hamma yo'qtirgan menimcha, yoki darsdan qochishlar, gap eshitardik keyincha. Axir kecha yurgan edik, qachon katta bo'laman deb. Hozir u kunlarimga bir umrga alvido deb. Ustozni xafa qilganmiz, uzr so'raymiz dildan. Balki biz yosh edikmi, ketib qolganmiz sizdan. Maktabda o'tgan kunlarni birma-bir esladim. Jonajon ikkinchi maktab bu xabarni yo'lladim. Darslarga ko'p kirmasdik, kim esida bufet. Hatto nafs borilarda yolg'on bo'lgan bo'lsa et. Hatto qotgan edi bet, gap eshitib domlalardan. Ba'zilar akamizdir, o'rnak olganmiz ulardan. Senla qoldi yoshligim, sho'xligim. Senla o'tkazdim qancha yil kunlarim. Endi sendan ketib sog'inib turaman jim. Partalarda begonalar kimlar o'tiradi kim? Senla qoldi yoshligim, sho'xligim. Senla o'tkazdim qancha yil kunlarim. Endi sendan ketib sog'inib turaman jim. Partalarda begonalar kimlar o'tiribdi kim? Menimcha buni yozmasam o'zimni qo'ysam kerak. Chunki hammada bo'lgan menda ham singan yurak. Oldin partalar ajratgan, hozir esa kilometr. Biz hozir ancha ulg'aydik, bo'lolmadik ping petr. Unga husumatim yo'q, u hozir baxtlidir. Jonajon oilasiga ahdlidir. Mayli nima bo'lsa bo'ldi, hammasi yaxshilikka xafa bo'lmagin. Bu shunchaki esdalikka. Tez o'tib ketgan go'yo zerikarli 11 yil. Tarqalib ketgan edi, hamma bilan jam qil. Yoki bizga atalganmi bandasiga mas deb. Xafachilik yig'ishtir, hammasiga bas deb. Sinfdosh yig'ilamiz, kunlarimiz esga sol. O'sha eski anketani iltimos buguni top. Menda ham arxivimda bir qancha narsalar bor. Ularni ham chaqiringlar, ular ham jurnalda bor. Senla qoldi yoshligim, sho'xligim. Senla o'tkazdim qancha yil kunlarim. Endi sendan ketib sog'inib turaman jim. Partalarda begonalar kimlar o'tiradi kim? Senla qoldi yoshligim, sho'xligim. Senla o'tkazdim qancha yil kunlarim. Endi sendan ketib sog'inib turaman jim. Partalarda begonalar kimlar o'tiribdi kim? Hamisha esingdami devordan qaytgan tosh? O'sha ikkita dumaloqqa kulori bog'rigan bosh. Meni hamon esimda o'sha jinni telbalik. Baribir ham beg'ibor bizni shirin bolalik. So'nggi qo'ng'iroq ovozi eshitilgan quloqlarda yurak yorilib ketganday bo'lgan. Balki odamlarda qizlar ko'z yoshi to'kib omad tilar.